Hammaga salom. O'zbekiston terma jamoasida jahon chempionatini davom ettiramiz. Bugun Fransiya bilan o'ynaymiz. Guruh bosqichida Avstriyani yutdik, Marokashni yutdik, Braziliya bilan durang 7 ochko bilan chiqib, nimchorak finalda Daniya terma jamoasini mag'lubiyatga uchratdik 3-1. Bugun PES21 da yangi 2023 pochlari bilan o'ynaymiz. Kimsan Fransiyaga qarshi markaziy uchrashuv. Yaxshi. Vay. Mana bu zarba dahshatida. U galeris. Yaxshi. Koman. Teo oldirdi. Va! Gol Shomurodovdan. 1-0. Hozir Fofana. Usman Dembele oldirdi. Ah, shuni ham o'tkaza olmadik. Pavar, Rabio, Fofana, Dembele. Yaxshi. Shuni ham oldirdik. Kunde, Fofana, Kylian Mbappe. Benjamin Bavar. Yaxshi. Ya, o'xshamadi. 30-daqiqa. Dembele. O'yin qoidasi buzildi. Dembelega nisbatan. O'zbekiston himoyalanmoqda hozir. Fransiyaga o'tdi ustunlik. Rabio. Femini. Latta nima qolsa. Fofana. Teo. Yaxshi. Eh. Latta. Dembele. Teo. Yaxshi. Bilet. Ustunlik biz tomonda. İkinci bölüm başladık. Mbappe. Kunde. Rabiot. Tchouameni. Jordan Veretout. Aldırdı. Yaxşı. Ah, Pavar. Koman. Nima qildim, bile. Rabiot oldinga oshiradi. Yaxshi. Pas ahvolini qara. Qaytardik. Yaxshi. Laris. Gemini.
Yaxşı. Na doğru zərbə. Şomuradov. Oldinga Disasi maydonga tushdi. Va Saliba ham tushibdi. Tezroq. Qara. Va Блять. Oldinga. Kilian Mbappe. Gol, vay blять, ofsayt ekan. Saksan ikinci dakika. Hisob hali ham 1-0. Ko'zingiz kisani bilet. Nima qilasan? Vaqt o'tmoqda, vaqt sezasizlarmi? Va burchak to'pi. Yon chiziqdan o'zi Otabek Shukurov yetkazib beradi. Skandarov. Super gol. Bo'ldi, 2-0. 90-chi daqiqa. Ha, ko'zingiz ana bilet nechalasan? O'yin tugab turibdi-ku. 2 soat shaylanadi endi. Qaytardi darvozabon. Burchak to'pi. Bala, bunaqa lanji o'yinni ko'rmaganman bor-u. O'ynasa o'yna, bilet. Saliba. Tugat, vay bala. Bo'ldi. Yarim finaldamiz. Jahon chempionati yarim finali. Kimsan Fransiyani yutdik. Hozir yarim finalda Gollandiya bilan o'ynaymiz. Ayni salomat bo'ling.